Bugün yoshlar ortasida IT sohasiga ham qiziqish ortib bormoqda. Bu borada yana bir yangilik. Jizzaxda ikkinchi xususiy IT akademiya o'z faoliyatini boshladi. Mazkur akademiyada yoshlarning soha bo'yicha bilimlarini oshirish, jumladan front-end, back-end, mobil dasturlash va grafik dizayn yo'nalishlarida professional darajadagi kurslar tashkil etiladi. Zamon talablariga ko'ra tashkil etiladigan va kasbga yo'naltirilgan ushbu kurslar 9 oy davomida o'tiladi. Unda o'quvchilarga xalqaro darajadagi IT kompaniyalarda faoliyat olib boradigan mutaxassislar tomonidan zamonaviy va maxsus o'quv reja asosida tayyorlangan ta'lim beriladi. Akademiya mas'ullarining ta'kidlashlaricha, bu yerda asosiy darslardan tashqari qo'shimcha assistent ustoz xizmati ham yo'lga qo'yilib, o'quvchilarga barcha darslarni qayta ko'rish hamda kursdan so'ng real loyihalarda ishlash imkoniyati beriladi. Shuningdek, o'quvchilarni zamonaviy kompyuterlar bilan ta'minlash ham rejalashtirilgan. Hozirda Amerikani AVX Designs degan fashion design bilan ishlaydigan kompaniyasida ishlayman. Calvin Klein, Hugo Boss degan katta brendlar bor, mahsulotlarni sotuvchi. O'sha loyihalarda biz ishlaganmiz. Siz ham xuddi shunaqa katta kompaniyalarda, mavqeli kompaniyalarda ishlashni xohlasangiz, biz o'sha bilimni bera olamiz, professional bilim olishingiz mumkin. Jizzax viloyatidagi Navatagi xususiy akademiyaning ochilishi munosabat bilan tashkil etilgan marosimda so'z olgan mas'ullar mamlakatimizni IT xabga aylantirish borasida aniq rejalar va loyihalar belgilab berilganini aytib o'tdilar. Ushbu yangi akademiya ham nafaqat viloyatimizda, balki mamlakatimiz rivoji uchun ham yetuk kadrlar tayyorlashda muhim o'rin tutishi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, akademiyaning aynan zargarlik mahallasida tashkil etilayotgani ham bejiz emasligi, Jizzax shahri markazida joylashgan ushbu hududda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish va informatsion texnologiyalar sohasi bo'yicha bilimlar mustahkamlashda xizmat qilishi ta'kidlandi. Mehmonlar birgalikda akademiyada yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan tanishib chiqdilar. Hozirgi kunda IT texnologiyalari nihoyatda rivojlanib bormoqda va bunga bo'lgan talab nihoyatda yuqori. Shu ehtiyojlarni hisobga olgan holda mana Jizzaximizda o'zimizda Alikod IT akademiyamizni ochdik va bu yerda biz o'sha yoshlarimizga kelajakda yaxshi bir IT mutaxassislari bo'lishlari uchun ularga kerakli bo'lgan barcha bilimlarni beramiz. Chunki bizda bu yerdagi barcha mutaxassislarimiz hozirgi kunda xalqaro IT kompaniyalarda ishlaydigan dasturchilar hisoblanib, shu xalqaro kompaniyalarda o'rgangan bilimlarimizni o'rgatib, ularda ham o'sha yaxshi bir yutuq mutaxassislar chiqarishga yordam berish asosiy maqsadimiz. Hozirgi kunda o'sha viloyatimizda ham IT sohasi mutaxassislariga ehtiyojlar ko'p. Asosan bu o'sha xususiy sektorlarda yoki biznesni faoliyatini olib boradiganlarda o'sha onlayn magazinlarga bo'lgan ehtiyoj yoki o'sha raqamli yoki ijtimoiy tarmoqlardagi o'sha bo'layotgan reklamalar, bu o'sha bevosita botlar yaratishga ehtiyojlarni orttirib bormoqda. Qolaversa o'sha grafik dizaynga bo'lgan SMM kurslari bor. Bunga bo'lgan o'sha talablar nihoyatda yuqori. O'sha bitiruvchi yoshlarimiz albatta o'zlarini o'sha mahalliy korxonalarga yoki savdo xodimlariga o'sha veb-saytlar qilib berishlari mumkin yoki ularga mobil dasturlar yaratib berib, viloyatdagi o'sha ichki bozorni ham rivojlanishga o'zlarini hissalarini qo'shishlari mumkin. Bunday akademiyalarni bitirib chiqqan yoshlarimiz jahon standartlariga mos ravishda yetuk dasturchi bo'lib yetishib chiqishadi va dunyo bo'yicha IT korxonalar, IT kompaniyalar bilan birgalikda katta-katta loyihalarni amalga oshirishi mumkin. Bugungi kunda IT park va IT park qo'shib tashkil qilingan IT markazlar hamda IT akademiyalarni qo'shib hisoblaganda o'rtacha yil davomida 1000ga yaqin malakali dasturchilar yetishib chiqmoqda va ularni biz turli xil IT kompaniyalarga ishga yo'naltirish orqali ularni daromadli kasb egasi bo'lishda biz o'z yordamimizni berib kelmoqdamiz. Ta'kidlash joizki, mamlakatimizda 152 yaqin, shular qatorida 50 ta xorijiy IT kompaniyalar tashkil qilingan bo'lib, eksportchi korxonalar soni 2 barobarga oshgan. Shu bilan birga IT xizmatlar hajmi va eksport ko'rsatkichlarida ham har yili o'sish kuzatilmoqda. E'tiborlisi, ushbu jarayonda jizzaxlik mutaxassislarning ham o'rni va ular tomonidan amalga oshirilayotgan loyihalarning ahamiyati yuqori.